assalomu alaykum. Bu Ozod nazar dasturi. Bugungi mehmonimiz Ozod nazarning bugungi mehmoni prozaik yozuvchi, kitoblari eng ko'p nashr bo'layotgan Toshkentdan nosir yozuvchi, jurnalist Habib aka Temurov. Habib aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana shukrlarda Shayboniy Muhammad Shayboniy xonni 550 yilligi nishonlanayotgan ekan. Qozoqlar nishonlayapti, o'sha Qozog'iston Fanlar akademiyasida anjumanlar o'tyapti. Bizda jim, ya'ni lekin bu odam qozoqdan ko'ra o'zbekka yaqinroq emasmi? Ya'ni bu odamni shaxsi, tarixdagi ro'li haqida nima qilsangiz, qanchalik muhim Shayboniy xon? Endi qozoqqa yaqin, o'zbekka yaqin deb aytishdan men o'zimni tiygan bo'lardim, chunki tariximizda turkiy xalqlarning umumiy tarixida uni o'sha albatta o'zini o'rni bor, shaxs sifatida, hukmdor sifatida va uni shaxsiga baho berganda albatta o'sha tarixiy haqiqat, tarixiy bir tarix davr taqozolaridan kelib chiqib yondashish kerak deb o'ylayman. O'zbek kitobxonlari o'sha Pirimqul Qodirov asarlari asosida yoki o'rta maktabda mana Behzod asarini ko'rsatib, Behzod uni qonli fonda tasvirlagan degan ma'noda salbiy qarashadida. Bu odam Boburni dushmani bo'lgan va demak bizni ham dushmanimiz. Bu odam Temurni dushmani bo'lgan, bizni ham dushmanimiz bo'lgan bir tarafma-taraflik borda. Shu masalada qanchalik biz nima bo'la olamizda? Adolatli bo'la olamiz, xolis bo'la olamiz. Endi mening nazarimda badiiy asar mantiqidan kelib chiqadigan bo'lsak, badiiy asarda o'sha bo'lgan voqealar, o'sha hayot haqiqati, tarixiy haqiqat badiiylik bir prizmasidan olib tasvirlangan va mening nazarimda Boburiylarni Shayboniyga bo'lgan munosabati va ular o'rtasidagi ixtiloflarni tasviri bu albatta yozuvchini o'zini albatta shaxsiy pozitsiyasi deb qaralish kerak emas. U albatta o'sha davrda bo'lgan murakkab, o'sha davrni mohiyatidan kelib chiqadigan bir hodisa, voqealar. Shuning uchun men u Shayboniyga O'zbekistonda qanaqadir yomon munosabatda degan fikrga qo'shilmagan bo'lardim. O'zbekistonda men o'zim bilaman, Shayboniylar davri bilan bog'liq ilmiy tadqiqotlar ham qilingan. Asarlarda ham albatta mana ko'zda bir yosh yozuvchi qizimizni hozir nomi esimdan chiqdi asarida tasvirlangan va umuman o'sha davrga bag'ishlangan asarlarda Shayboniy va Shayboniylar o'sha sulolaga mansub hukmdorlar faoliyati har qalay haqqoniy aks ettirilgan. Endi uni qanaqadir bir mafkuraviy jihatdan yondashish menimcha to'g'ri bo'lmaydi. Endi o'sha Boburiylar va Shayboniylar o'rtasidagi ziddiyat o'sha tariximizni bir murakkab, bir o'ziga xos bo'lgan bir davrni tashkil qiladi. Shuning uchun ham mana bugungi davrda keyin yaratilayotgan asarlarda menimcha bu masalaga yana ham bir atroflicha, xolisona, o'sha tarixiylik, ilmiylik nuqtai nazaridan kelib chiqqan holda yondashilib boryapti degan fikrdaman. Hech qanday bir O'zbekistonda Shayboniylarni qoralash yoki ularni qanaqadir bir tarixdagi o'rnini kamsitishni men o'zim shaxsan sezganim yo'q. Endi Shayboniyni bilasiz, Shoh Ismoil ushlab olib, boshini kestirgan, boshini terisini shildirib, bizga somon tiqib, Turkiya o'sha Usmonli podshohi Boyazidga yuborgan va undan tashqari qolgan o'sha bosh suyagini kestirib, tilla bilan qoplattirib, sharob ichadigan kosa qilgan va boshi tanasi o'sha Registonga dafn qilingan va o'sha Registonda dafn qilingan o'sha qabr toshi bo'lgan. Qabr toshi shu kunlarda Ermitajga olib ketib qolinganda. Bu masalalarda masalan o'sha bilasiz, qozoqlar qozonini qaytardi Ermitajdan. Bizlar o'sha toshni qaytarish masalalarini qanaqa qaraysiz shu masalaga? Endi men buligi o'sha faktlardan bexabar ekanman endi. Ya'ni umum xalq, men o'zim ham muzeyda ishlaganmanda, muzeychilikda shunaqa narsa borki, obida o'zini joyida bo'lishi kerak. Albatta, albatta. Bu umum xalq qoidasi. O'sha Registon maydonida Shayboniylar daxmasini o'shalar nimasiga qo'yilgan toshni men yoshlik yillarimdan ko'p ko'rganman. Endi bu o'sha nima deydi, o'sha umuman endi nima bilan bog'liqda bu o'sha Chor Rossiyasini o'sha istilochilik siyosati bilan bog'liq nafaqat haligi nimalar, endi uni sanayversang juda faktlar ko'p. Bu tashib ketish, tarixiy bir haligi nimalarni, artefaktlarni deymizmi, tarixiy bir boyliklarni deymizmi, bu endi o'sha istilochi mamlakatlar, istilochi mamlakatni
shunaqangi johil bir rahbarlari, bir johil tarixchilar deymizmi, hatto o'sha ilmdan uzoq bo'lgan ilm xodimlari deymizmi, qilgan. Ular bilan gaplashsak, Habib aka aytadiki, biz o'shani topgan paytimizda, endi Rossiya arxeologlari topgan paytda xarob ahvolda edi, yozda issiq, qishda sovuq, o'sha marmarni yozuvlari o'chib ketayotgan edi, biz uni avaylab mana MTRda saqlayapmiz degan iddaoni aytishadida ular o'zlarini oqlab. Endi baribir ham u har qanaqangi, boya aytganingizdek, har qanaqangi shu tarixiy artefakt yoki bo'lmasa o'sha bir meros albatta o'zini joyida, o'sha tarixga bevosita daxldor bo'lgan nimalarda saqlanishi kerak. U har qanaqa qilib o'zini oqlashi mumkin, lekin agar haqiqatdan ham o'sha tarixni saqlashga ularda bir xohish istak bo'lganda, shu yerda o'sha sharoitni, o'sha mo'tadil haroratli sharoitni shu yerda ham tashkil qilsa bo'lar edi. Maqsad o'sha shon shohratga egalik qilish, o'sha tarixda tarixni bir bebaho mulkiga egalik qilishdan boshqa narsa bo'lmagan deb o'ylayman men. Endi bizga endi ma'lum bo'lishicha, Buxoroni ishg'ol qilganda o'sha Frunzi Temurlardan qolgan qilichni olib ketgan ekan, beliga boylab olgan, muzeyga ham olib ketmagan. Undan tashqari Xiva olinganda Kaufman o'sha yerda Xiva xonining taxtini o'sha Ermitajga yuborilgan. Va bu narsa osoratlar ko'p turibdi, bular hammasi ro'yxatlari bor. Mayli, kelajakka havola bu narsa. Endi Habib aka, keyingi savolim, bundan 25 yil oldin 19 avgust kuni qayerda edingiz? Men Samarqandda edim. Ya'ni 1991 yil 19 avgustda o'sha Gorbachyovning ishdan Samarqand viloyati bo'yicha muxbir bo'lganman. O'sha paytda Gorbachyovni ag'darishga o'ringan bir davlat to'ntarishiga urinish bo'lgan, o'sha 19 avgust. Yoshlar bilmaydi uni. 25 yil to'ldi shunga. O'shani bir gapirib bersangiz, qanaqa bo'lgan shu kunlari? Men endi bu qiziq fakt shundaki, men o'sha kunlar bir uzoq cho'lda 19 avgust kuni men Samarqand viloyati bo'yicha muxbir bo'lib ishlardim, xalq so'zi gazetasini. Bir cho'ponlar huzuriga borish uchun uzoq haligi Konimex. Sen nomi xalq so'zimi yo Sovet O'zbekistonimidi? Yo, xalq so'zi ochilgan edi. Xalq so'zi gazetasi 91 yil 1 yanvardan boshlab chiqa boshlagan. O'shaning uchun men o'shani televizordagi haligi boshlanishi e'lonlarini keyin ko'rmaganmanda, bir 2 kun u nima mendan ko'p so'rashardi. Men 2-3 kun komandirovkada bo'lib, o'sha GKCHPdan bexabar qolganman. Endi radioda eshitilgan bo'lsa ham, men uni haqiqiy bir mazmun mohiyatidan uzoq bo'lib qolganman. Qaytib kelganimdan keyin qarasam, uje hammasi haligi joy-joyiga tushib, Gorbachyov qaytib kelib o'tirgan ekan. Shuning uchun men bu narsalarni bevosita o'sha bo'lgan vaqtida haligi xabardor bo'lishga ulgurmaganman. Qarang, shunaqangi bir tasodif bo'lgan. Uzoq haligi cho'lga, haligi cho'ponlar huzuriga ketib qolganim uchun. Men Konfutsiy gapi borda, mana bitta eshikni yopilishi, bitta eshikni ochilishiga vasila bo'ladi deb. Shu ma'noda 91 yil 19 avgust voqealari oqibatida eski parchalanib ketdi va O'zbekiston mustaqil bo'ldi. Ya'ni bu bir muhim kun ekanda, O'zbekiston mustaqilligi yo'lidagi 19 avgust. Endi har kimning o'zini albatta fikri bor, lekin men bilishimcha bu O'zbekiston mustaqilligi albatta tarixni bir muqarrar hodisasi bo'lardi, ertami kechmi, chunki o'sha SSR degan zo'ravonlik asosiga, o'sha bolsheviklarning zo'ravonligi asosiga qurilgan saltanat deymizmi, imperiya deymizmi, u qachondir baribir qular edi. Endi qanaqadir bir sabab, boya aytganingizdek, nimadir sabab bo'lgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun aynan o'sha voqea sabab bo'ldi deb aytishga bilmadim. Men unaqa deb aytmagan bo'lardim. O'sha voqeadan keyin, men 19 avgustdan keyin 31 avgustga borib, O'zbekiston mustaqil bo'ldi. Ya'ni 15 kunni u yoq bu yoqda, ya'ni tezlashdi vaziyat. Shuni aytmoqchi edimda, ya'ni 25 yil O'zbekiston mustaqilligini o'zbeklar orzu qilmagan. Bu bizga osmondan tushgan bir hadya. SSR yaxshi edi. Nima deydi, tuyalarni tezagi oltindan edi, yeganimiz oldimizda, yemaganimiz orqamizda edi. Aroq 4 so'm, non 25 so'm degan gaplarni eshityapsizmi shu kunlarda siz ham? Shunaqa sog'inish. Ha, endi u johil odamlarni, o'sha nima desam bo'ladi, qornidan narini ko'ra olmaydigan odamlarni fikri bo'lishi mumkin. Unaqa odamlar har bir davrlarda topiladi agar qidirib ko'rilsa.
lekin mustaqillik ulug' ne'mat, uni mohiyatini tushunish kerak. U har qanaqangi davrlarda, har qanaqangi sharoitda, har qanaqangi xalq uchun eng oliy, eng ulug', eng aziz ne'mat hisoblanadi. O'shaning uchun u SSRni sog'inish, bu bir nima desam bo'ladi, bir ruhiy kasallik deb hisoblayman men uni. Chunki har qanaqangi xalq, har qanaqangi millat o'zini davlatchiligiga ega bo'lishi, mustaqil yashashi, mana bugun qarang, olimpiadalardagi yutuqlarga qarab odamlarimiz qanchalik faxrlanib, g'ururlanib yuribdi. Bu narsa boyagi qanaqadir bir nonni arzonligi yoki bo'lmasa avtobus, trolleybusni arzonligi, u nihoyatda bir haligi kaltabinlik deb hisoblayman men uni. Endi siz o'zi asl samarqandliksiz-a, Habib aka? Shunday. Mana Mushtum jurnal turibdi, mani ko'z oldimda. Mushtum jurnalida samarqandlik shifokorlar 16 yashar o'smirga yaqinda o'ladi deya xato tashxis qo'ygani bilan bog'liq bir fosh qiluvchi maqola bor. Adashgan kardiogramma degan. Samarqand viloyati Bulug'ur tumanidagi doktorlar Akbar Ubaydullayev va Nodira Alikulova degan ularni 16 yashar Jaloliddin Ilhomov degan o'g'liga yurak xastaligiga chalingan degan xato tashxis qo'yishibdi. Keyin bular borib o'sha kardiologga, boshqa bir kardiologga tekshirishsa, yuragi joyida. Va o'sha Samarqanddagi Bulug'urdagi nima buzilgan ekan, kardiologiya qiladigan apparat buzilgan ekan. Kardiogramma. Va ular hatto keyin bular arz qilsa, uzrim so'rashdan bosh tortayotgan ekan o'sha Hippokrat qasamyodini qilgan doktorlar. Bunga nima deysiz endi, bir yozuvchi sifatida o'zingizni elingizda bo'layotgan voqeaga, o'sha Bulug'urda, Samarqandda? Endi savodi yetarli bo'lmagan, keyin o'sha o'zini boyagi burchiga, Gippokrat qasamiga bir yetarlicha sodiqlik ko'rsata olmaydigan vrachlar ham yo'q, boshqa kasbdagi no'noq xodimlar, mas'ul xodimlar ham bor. Endi uni guruch kurmaksiz bo'lmaydi deganday, albatta men bu masalaga nihoyatda bir haligi nima deydi, bir yuragim og'rib, bir nadomat bilan, ta'sir bilan qarayman. Bunaqangi holatlar bo'lishi kerak emas. Endi o'sha men o'ylaymanki, Bulung'ur tumanida shunaqa voqea bo'lgan bo'lsa, Samarqand viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi va boshqa tegishli tashkilotlar, rahbariy idoralar doirasida bunga tegishli chora ko'rilgan bo'lishi kerak. Endi mana shukrlarda test javoblari chiqyapti. Yana Samarqandga qaytsak, Samarqandda bir mavsumni o'zida, mana shu imtihon mavsumini o'zida 3 ta domla pora bilan qo'lga tushib qamaldi o'sha. Ya'ni bugun masalan Samarqand meditsina institutiga pora bilan kirib olgan student 6 yildan keyin o'shanaqa doktor bo'lib chiqadi. Kardiogrammani chalkashtiradigan. Buni xavotiri masalasi bor-da. Albatta, endi u nopoklik bilan qilingan ish baribir qachondir bir shunaqangi ta'sifli, bir noto'g'ri, zararli oqibatlar keltiradi, bu albatta shunday. 3-chi savolimiz, 3 ta savol beramiz biz Ozod Nazar suhbatdoshlariga. Shukrlarda O'zbekistonda hamma olimpiadadagi oltin medal, bronza medal olgan hamyurtlarimiz, vatandoshlarimizni bilan faxrlanish nimasi bor-da. Bizning vatandoshimiz mana Murodjon Ahmadaliyev olimpiadada bronza medalni qo'lga kiritdi va bu bilan O'zbekiston jamoasi oltin medallar sonini, o'zi olgan medallarni soni 8-taga yetdi. Medallardan 2-tasi oltin, 1-tasi kumush va 3-tasi bronza. Endi bu bilan hamma faxrlanyapti va mana bitta hamkasbim aytadiki, koshki bizdan Orxon Pomuk kabi bir yozuvchi chiqsa-yu, Nobel mukofoti olsa, o'shanga faxrlansak edik degan gapni ham aytishyapti-da. Endi men unaqa fikrlarga qo'shilmagan bo'lar edim. Yozuvchilik, adabiyot o'z yo'liga, sportchilik va boshqa sohalar o'z yo'liga. Har bir sohani o'zini o'rni bor, lekin nima desam bo'ladi? Mana shunaqa xalqaro maydonda u sport bo'ladimi yoki bo'lmasa bir ilmiy bir olimpiada bo'ladimi? Va mana aytganingizda bir adabiyot bo'ladimi, nima bo'lishidan qat'iy nazar, o'sha o'zing mansub bo'lgan millat, o'zing mansub bo'lgan xalq, davlatni o'sha maydonda turib erishgan muvaffaqiyati, mana qarang, 200dan ziyod odam mamlakat qatnashyapti. Shular ichida albatta
g'olib chiqib o'zbekiston bayrog'ini baland ko'tarib shu dunyo miqyosida gimnimizni yangratib turishdan albatta g'ururlanish kerak. Man o'zim misolimda aytadigan bo'lsam, hammasini mana kechasi 1-2 da ko'rsatilayotganlarini ham ko'ryapman. Mana bokschilarimizni kecha, uni avval kungi o'sha nimalarini ko'rdim. Bu bir tabiiy narsa, insonga xos bo'lgan narsa. Qanaqadir bu taqqoslab sohalarini mana bundan chiqsa yaxshi bo'lar edi, bundan chiqqaniga xursand bo'lish kerak emas deb qanaqadir nopisandlik bilan qarash, bu g'irtalik, nima deydi, bu nodonlik. Men o'ylaymanki, orzu qilamanki, xudo xolasa kelgusida adabiyotdan ham, san'atdan ham, boshqa sohalardan ham chiqadi. Mana oddiy bir misol tariqasida aytib, avvalgi olimpiadalar bilan solishtiradigan bo'lsak va umuman o'sha jahon miqyosida, Osiyo miqyosida bo'layotgan bundan oldingi bo'lgan musobaqalar bilan solishtirib ko'radigan bo'lsak, O'zbekiston o'sha sportini naqadar rivojlanayotganligi, naqadar o'sha qo'lga kiritayotgan yutuqlarini ko'payayotganligini bu yaqqol ko'rish mumkin. Bu fakt bu. Endi va men o'ylaymanki, bu shu O'zbekistonda o'sha 3 yilligi bosqichli sport musobaqalari o'tkazilyapti. O'sha maktab, kollejlar nimasida, o'sha keyin institutlar darajasida, mana shularni menimcha bir ijobiy samarasi deb o'ylayman. Men o'zim masalan yashaydigan joyda, o'zim istiqomat qiladigan joyda atrofini ko'rsangiz, shu yoshlar, bolalar uchun 4-tami 5-ta o'shaligi futbol nimalari qurilgan. Endi odam xolisona bor narsani e'tirof qilish kerak. Men o'shani ko'rib xursand bo'laman. Kechasi 12-1gacha bolalar o'sha yerda futbol o'ynab yotadi. Demoqchimanki, bu narsa albatta kishiga bir g'urur beradigan, faxr beradigan ajoyib voqealar. Men shu deb o'ylayman. Habib aka, siz yoshingiz tengdosh bo'lsa kerak, mendan kattaroq ham bo'lishingiz mumkin. 60 dan oshdim. 60 dan oshgan bo'lsangiz, 1974 yilda Rufat Rizqiyev chempion bo'lganini eslaysizmi? Sal pala, endi biz student, yangi studentchilikda boshlagan bo'lganmiz, albatta endi uni televizorlarda ko'rmagan bo'lsak, Montrealda bo'lgan o'sha olimpiadaga qatnashib kumush medal olgan, esingizda bo'lsa, amerikalik Michael Spinks bo'lgan, nima jang qilgan. 3-chi raundda o'sha har holda nimani qo'li baland kelayotgan edi Rizqiyevni. Lekin sudya to'xtatib qolib, har holda o'sha Spinks g'olib bo'ldi. Shu kunlarda ham o'zbek bokschilariga hakamlik yaxshi bo'lmayapti, adolat yo'q degan gaplar yuribdi mana qozoq bokschisi bilan o'zbek bokschisi orasida. Bu gapga nima deysiz o'sha hakamlarga shubha bildirish? Endi men odatda hakamlarga shubha bildirish fikridan yuraman. O'zim futbolga qiziqaman, boshqa sport turlarini ham albatta o'zim ham shug'ullanaman. Mana tennis bilan shaxmat o'ynayman. Bir haligi ibora bor mashhur, sudya hamisha haq degan. Sudya bilan tortishni foydasi yo'q. Albatta, agar shu noto'g'ri, lekin futbolda baqirishadi, sudyaning prav deb hamma baqiradi. Bor, shunaqa sudya namila degan haligi baqiriqlar ham bor. Bularni albatta o'zlarini nazorat qiladigan kengashlari, bir hay'atlari bor. Men kecha o'qib qoldim, shu boks bo'yicha hakamlik qilgan bir necha davlatlardan kelgan hakamlarni chetlashtirilibdi. Demak, shunga qanaqadir asos bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin men o'zim agar bir ishqiboz sifatida bir o'sha nimaga bevosita bir nima bo'lgan, qiziqqan, bir manfaatdor kishi sifatida oladigan bo'lsak, albatta o'sha boks bo'yicha musobaqada o'zimni davlatimni, o'zimni xalqimni vakili g'olib chiqishini albatta xohlagan bo'lardim. Shuning uchun bunaqa paytlarda bu narsani ham hisobga olish kerak. O'sha qattiq haligi xohlagan paytda ba'zan aytish mumkin, u haligi bizniki g'olib chiqsa yaxshi bo'lardi, bizniki ko'proq urgan edi deb. Bu endi biz mutaxassis emasmiz. Shuning uchun o'sha sudyalarni albatta aksar hollarda men nima deydi haligi haqqoniy deb hisoblayman, lekin xatoliklar ham bo'layotgan bo'lsa, uni albatta o'sha mutaxassislari, tegishli tashkilotlari o'zini xulosasini chiqarish kerak va kechagi o'sha bir necha davlat vakillarini hakamlikdan chetlashtirilganligi menimcha qanaqadir bir nimalarga, faktlarga asoslangan bo'lsa kerak. Boshqa fakt ham bor. Mana bu Qirg'izistondan yagona medal olgan, bronza medal olgan Izzatbek Ortikov
eshitdim eshitdim. nimasidan Qaytarib olib qo'yilibdi. namunalardan man doping elementi qayoqda sizikin degan dori chiqib olib qo'yishibdida. Bechora eshitdim shuni. Qancha mukofotlar beriluvdi Qirg'izistonni o'zida ham masalan muosib bo'ldi. O'zi asli o'zbek yigit bu. Endi albatta buni nima desam bo'ladi. Mutaxassislar ko'rib bir nimalargadir asoslanib xulosa chiqarib qilishgan bo'lsa kerak, lekin albatta afsuslanarli bir hol. Kim bo'lishdan qat'iy nazar, u qirg'izistonlik bo'ladimi yo rossiyalik yo amerikalik bo'ladimi, sportchi degani bu bir nima desam bo'ladi, umrini shu sohaga bag'ishlagan, nihoyatda katta nagruzkalardan o'tib, o'zini qancha narsalardan cheklab, chegaralab, yillab davomida shu mashaqqat bilan mashq qiladigan, trenirovka qiladigan bir odamlarman. O'zim bilaman, oilamdan o'zim ham ma'lum darajada sport ba'zi bir turlari bilan shug'ullanaman. Shuning uchun hozir uni holatini men ko'rinib eshitib juda og'zi oshga yetganda bosh toshga tegdi deydi bunaqa holatni. Shunaqa deyiladi. Masalan, o'zim eshitib qoldim, mana mildoranat degan bir dori bor. O'zim ham ba'zan haligi profilaktika uchun qabul qilib turaman. Yaqinda eshitdimki, u ham sportchilar qonidan topilsa doping hisoblanar ekan. Holbuki yurakni qanaqadir quvvatlantiradigan bir dori. U bilmadim, men shuni yaqinda eshitib hayron bo'ldim. O'shaning uchun ko'pincha o'sha bechora sportchilar aybdori bo'lmaydi. Bir doktorga bel og'rib borsa, u o'shani qanaqadir bir ukol qilib qo'yadida, shunaqangi bo'lib bechora keyin aybdor bo'lib yuradi. Mani fikrim shundayda har holda. Rahmat. Ozod Nazarning bugungi mehmoni o'zbekistonlik yozuvchi Habib aka Temirov. Habib aka, rahmat sizga. Omon bo'ling.